O'zbekiston islom sivilizatsiyasiga ulkan hissa qo'shgan ulamolar yurti hisoblanadi. Bu yurt olimlarining ma'naviy merosi asrlar mobaynida dunyo olimlari tomonidan qadrlab kelingan va bu ish hozirda ham davom etmoqda. Shunday olimlardan biri Nasiruddin Samarqandiy bo'lib, u ham islom ilmlarida ko'plab asarlar ta'lif etgan yetuk ulamolardan bo'lgan. Bugungi ko'rsatuvimizda Nasiruddin Samarqandiy Al-Fiqh An-Nofi asarining xorijdagi qo'lyozma nusxalari va ularning yurtimizdagi tadqiqi haqida so'z yuritamiz. Bilamizki, Moronnahr diyori qadimdan ilm ma'rifat markazi bo'lib kelgan. Ayniqsa islom ilmlari borasida yer yuzidagi har bir olim yoki har bir tarixiy shaxsni qaraydigan bo'lsak, albatta Moronnahrdan bitta olimni ko'rishimiz mumkin. Buni qadimgi ulamolar ham, hozirgi davr ulamolari ham alohida zikr etib o'tishadi. Xususan mana shunday ulamolardan, faqihlardan, islom olimlaridan biri Nasiruddin Samarqandiy sanaladi. Mazkur shaxs Nasiruddin Samarqandiy 11-12 asrlarda Samarqandda yashab, islom ilmlari bilan shug'ullangan olimlardan biri. Bilamiz 11-12 asr islom ilmlarining fiqh ilmida 6 asr sanaladi. Hadis ilmida esa 9 asr, ya'ni Imom Buxoriy yashagan davr 6 asr deb aytilsa, fiqh ilmida Burxondin Marg'inoniy, Alovuddin Kosoniy, Alovuddin Samarqandiy va xususan Nasiruddin Samarqandiy yashagan davr bu fiqh ilmining 6 asri. Mana shunday davrda Nasiruddin Samarqandiy yashab ilmiy faoliyat olib borgan. Afsuski, tarix manbalarida Nasiruddin Samarqandiyning tug'ilganligi haqidagi ma'lumotlar juda ham kam, lekin olimning ilmiy faoliyati borasida ma'lumotlar yetarli. Xususan olim 1141 va 1148 mobaynida Makka, Madina, Bag'dod, Marv shaharlarida ilmiy safar qiladi. 8 yil mobaynida ilm ma'rifatidan shug'ullangan. Shuning uchun ba'zi bir manbalarda olimni madaniy degan nisbat bilan atashadi, ya'ni madinalik deb ham atashadi. Nima uchun desa, chunki Madina shahrida yashab, ya'ni islom ilmlarini o'z zamonidagi mashhur olimlardan ham dars olganini ko'rishimiz mumkin. Va olim 1148 Samarqandga qaytib keladi va umrining oxiri, ya'ni 1161-yilgacha 13 yil mobaynida shogirdlarga ta'lim berish bilan va kitoblar yozish bilan mashg'ul bo'ladi. Nasiruddin yoshligidan zirak va ilmga chanqoq bo'lgan. Ilmning turli sohalari bo'yicha zamonasining yetuk olimlaridan saboq olgan. İlk saboqni o'z yurtida olgan olim, keyinchalik ilm talabida qator mamlakatlarga safar qilgan. Jumladan manbalarda allomaning Bag'dodda bir qancha vaqt yashagani keltirilgan. Bundan tashqari, Imom Nasiruddin 8 yil mobaynida diniy bilimlarning markazlari hisoblangan Marv, Bag'dod, Makka va Madina shaharlarida bo'lib, ko'plab ustozlardan ta'lim olgan. Va dunyoning aksar olimlari guvohlik berganidek, musulmon olamidagi mashhur allomalardan biriga aylangan. Imom Qurashi Al-Ansob asarining muallifi Abu Sa'd Abdulkarim ibn Muhammad Samoniydan naql qilib keltirishcha, Nasiruddin Samarqandiy zamonasining yetuk imomi, fozili, mufassiri, muhaddisi, faqihi va voiz olimi hisoblangan. Ammo olimning bizga yetib kelgan asarlarining aksariyati fiqh ilmiga oid asarlar bo'lib, bunga sabab bir tomondan bu asarlarning ko'plab olimlar tomonidan istifoda etilganligi bo'lsa, ikkinchi tomondan Samarqandiyning aynan fiqh ilmidan shogirdlariga ta'lim berganligi bo'lgan. Shuningdek, olimning tanilishi va boshqa ulamolar tomonidan e'tirof etilishida ham aynan fiqh ilmiga oid bo'lgan kitoblari sabab bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Bu asarlar ichida allomaning Al-Fiqh An-Nofi asari alohida o'rin kasb etib, bu asar uning vafotidan so'ng Hanafiy fiqhi nazariyasidan asosiy kitob sifatida bir necha asrlar mobaynida talibi ilmlarga dars berilgan. Unga ko'plab Hanafiy olimlar tomonidan
sharh va izohlar bitilgan hamda keyingi asarlarda mazhab fiqhiga oid kitoblarni ta'lif etishdan u asardan istifoda etilgan. Xo'sh, bugungi kunda alloma ilmiy merosini o'rganishda yurtimiz va dunyo bo'yicha qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Olim islom ilmlarining aqida, fiqh, Qur'on ilmlari, tarix, lug'at va tasavvuf kabi sohalarda hozirgi kunda 17 ta asari mavjud. Mazkur asarlarni bizgacha asosini esa fiqh ilmiga doir asarlar tashkil etadi. Ayniqsa 11 ta asari shu Hanafi fiqhini turli xil janrlarga, sohalarga bag'ishlangan. Bu haqda ham alohida o'sha ilmiy ishlar, tadqiqotlar, dissertatsiyalar e'lon qilingan. Xususan turkiyalik olimlar tomonidan, saudiyalik olimlar tomonidan olimning ilmiy merosini qayta tiklash borasida juda ham ko'plab ishlar amalga oshirilgan. Xususan O'zbekistonda ham oxirgi yillarda Nasiriddin Samarqandiyning hayotini, ilmiy faoliyatini asarlarni tiklash bo'yicha yetarli ishlar amalga oshirilyapti. O'sha allomalar qatorida Nasiriddin Samarqandiyning hayot haqida, asarlari haqida har qanday o'sha Markaziy Osiyo allomasiga bag'ishlangan kitoblarni uchratishimiz mumkin. Endi biz mazkur tadqiqotlarimiz davomida Nasiriddin Samarqandiyning faoliyati va ilmiy merosini juda ham kengroq o'rganishga harakat qildik. Xususan o'sha olimning ilmiy merosi borasida tasniflab chiqdik. Ya'ni birinchilardan bo'lib olimning Qur'on ilmiga oid merosi bor, buni kitob al-ihqoq deydi. Ihqoq deb uni o'zbek tilida yashirin quti deydi. Ya'niki o'sha Qur'onga xos bo'lgan yashirin narsani ochishga bag'ishlangan mazkur asar hozirgi kunda dunyo bo'yicha bir donagina qo'lyozma saqlanib qolgan. U ham bo'lsa Germaniyaning Berlin kutubxonasida saqlanadi. Mazkur qo'lyozmani boshqa O'zbekistonda va boshqa davlatlarda hozirgacha boshqa nusxasi aniqlanmadi. Bu noyob nusxa sifatida o'sha kutubxonaga kiritilgan. Bu endi xudo xolasi kelgusi tadqiqotlarimizda mazkur qo'lyozmani ham O'zbekistonga olib kelish va tadqiq etish borasida keyingi ishlarda bu narsaga amalga oshiramiz. Odob axloqqa oid manbalardan biri Alloma Nasiriddin Abulqosim Samarqandiyning Riyozat al-Axloq, ya'ni axloqiy tarbiya asaridir. Bu asar 12-asrda yozilgan bo'lib, bizga ma'lum qo'lyozma nusxasi 868-1562 yilda noma'lum xattot tomonidan ko'chirilgan. 1268-1842 yilda Malik Muhammad Hasan ibn Hamza Zohir shaxsiy kutubxonasiga kiritilgan. Manba 71 varaq, ya'ni 142 sahifadan. Har bir sahifa esa 21 satrdan iborat bo'lib, arab tilida nastaliq xatida yozilgan. Kitob sahifalari raqamlanmagan. Shu bois har bir sahifaning oxirida keyingi sahifaning birinchi so'zi yozilgan. Bu asarni hozirgi kunda ikkita qo'lyozma nusxasi saqlanib qolgan. Bu Saudiya Arabistonida saqlanadi. Afsuski O'zbekistonda bu asarning qo'lyozmasi mavjud emas. Mazkur qo'lyozma asosida bu Riyozatul Axloq asarining qo'lyozmasi asosida 2006 yilda zamonaviy nashr amalga oshirilgan. Bu qo'lyozma ham bir noyobligi shundaki, 11 asrda yozilgan bo'lishiga qaramasdan, uni ichidagi ma'lumotlar hozirgi kundagi ijtimoiy munosabatlar, odob axloq masalasida va tasavvuf doirasida juda keng manba sanaladi. Riyozatul Axloq asari 3 qismdan tarkib topgan. Birinchi qismi riyozat, ya'ni tarbiyaga bag'ishlangan. Ya'ni farzand tarbiyasi, ota-ona tarbiyasi, shogird tarbiyasi, hattoki ustozni tarbiyasi ham bag'ishlangan. Bu qismdan iborat. Ikkinchi qismi bo'lsa Kitobul Odob, ya'ni odob haqidagi bo'limdan iborat. Bunda, demak, islom ilmlari bilan bir qatorda musulmon insonni kundalik odoblari zikr qilingan. Hattoki misol tahorat olishda suv bilan yuvish bilan bir qatorda nima bilan mashg'ul bo'lish kerak? Qalb. Ya'niki amal bilan tashqari insonning qalbini, ya'ni to'g'ri niyatni ham shakllantirishga masalalar bor. Roza haqida Ramazonning odobi degan bob bor. Ramazonning odobida roza tutuvchilarni 3 ta toifaga bo'lishgan. Birinchisi omlarning rozasi, ya'ni oddiy xalqning rozasi. Odobi qanaqa bo'ladi desa, Ramazonda roza tutgan inson, ya'ni Ramazon oyida 30 kun mobaynida roza tutgan inson deydi. Kun davomida yeyishdan, ichishdan va jinsiy yaqinlik qilishdan saqlanish kerak deydi. Bu ommaning nimasi xolos deydi. Ikkinchi darajasi bor deydi, bu xoslarning rozasi deydi. Xoslarning rozasi qanaqa desa, yemoqdan, ichmoqdan tashqari boshqalarga ozor berishdan, g'iybatdan ham saqlanadi deydi.
Yani ki bu xoslan roz. Endi de 3-chi darajasi bor. Ya'ni rozani odobida 3-chi daraja bor. Oliy daraja qaysi desa, bu xoslarning xoslari darajasi deydi. Bu eng oliy darajaki Ramazon oyida nafaqat yemoqdan, ichmoqdan, g'ibat qilmoqdan, balki inson xayolidagi yomon gumonlardan ham saqlanadi. Ya'ni ki tutgan faqat kunlar ishini faqatgina shu pokizalikda, hattoki boshqalarga yomon o'y-xayollardan ham saqlanish kerak degan masala ilgari suradi. Bu haqda o'sha odob kitobida ham juda ham ko'plab ma'lumot, hattoki hojilarning odobi, nikohning odobi, misol uchun savdoning odobi haqida alohida mavzularga ajratilgan. Va kitobning 3-chi qismi bo'lsa, Kitabul Axloq, ya'ni axloq, odob axloq haqida berilgan. Bunda eng qiziqarli tomoni bilamiz, insonda yaxshi huquqlar bor, yomon huquqlar ham bor. Olim shu narsani hisobga olgan holda, demakki, jamiyatda bor barcha huquqlarni Arab alifbosi asosida, ya'ni 28 ta alif bor asosida, alif, ba, ta, sa deb, bosh harflar asosida tuzib chiqqan. Misol uchun alifda birinchi istikbar, ya'ni kibrlanish haqida, yoki ba ga misol uchun baxillik haqida. Shunday yoki z ga masalan zikr haqida. Bu nafaqat axloqlarning turlarini sanagan, yaxshi bo'lsin, yomon bo'lsin, unga ta'rif bergan va undan saqlanish yo'llarini ham aytib ketgan. Shuning uchun bu narsa hozirgi kunda yoshlar tarbiyasida ham, oilaviy munosabatlarda ham, tasavvufda ham manbasidir. Chunki tasavvufdagi zuhud, xavf, rajo, duo, zikr hamma ma'lumotlar bor. Shu jihatdan mazkur qo'lyozmani ham o'rganish va tadqiq etish juda ham ahamiyatli. XI-XII asrlarda Movarounnahrda fiqh ilmining rivoji Hanafi fiqhiga oid asarlar tasnifi va ularning ilmiy nazariy asoslarini tadqiq etish asosida mazkur davrda o'lkada Hanafi fiqh ilmining usul va furu yo'nalishi hamda ularning matn, jadal, xilof, ahkom, faroiz, shurut, adab al-qozi, xiyal, siyar, ixtisob, fiqhiy qoidalar ilmi hamda Fatvo janrlarida 50 ga yaqin mashhur asarlar ta'lif etilgan. Mazkur asarlarda masalalarni muayyan mavzular yuzasidan tartiblash, mavzuga doir masala va uning dalilini keltirib o'tish, bir mavzu yuzasidan Hanafi olimlarning qarashlari asosida yakuniy xulosalar chiqarish, masalaning mohiyatini savol-javob tarzida ochib berish va har bir mavzu yuzasidan Ahl as-sunna val jamoa to'rtta fiqhiy mazhabi qarashlarini qiyoslash uslublari qo'llanilgan. Fiqhiy asarlardagi ushbu metodologiya bugungi kunga qadar sohaga oid asarlar yozilishida ilmiy nazariy asos bo'lib xizmat qilmoqda. Osmoni Samarqandini va 3-chi asosiy ilmiy merosidan biri bu fiqh ilmiga doir asarlar. Juda ham ko'plab sohalarda xulosalar berishdi yoki nazariy masalalarda yoki furu al-fiqh masalasida asarlar bor. Shulardan bizga faqat 3-tagina asar yetib kelgan. Birinchisi Al-Jami al-Fatawa, ya'ni fatvolar majmui. Mazkur asarni dunyoda hozirgi kunda 2 ta qo'lyozma saqlanib qoldi. Shu qo'lyozmalardan bittasi Suriyada, bittasi Saudiyada saqlanadi. Al-Jami al-Fatawani hajmi juda ham katta. Odatda fiqh kitoblari 50-tadan 60-tagacha yoki o'rtacha 40-ta bo'limdan iborat bo'ladi, lekin bu kitob 95-ta bo'limga ajralgan. Juda ham keng masala yoritilgan. Shuning uchun olim bu kitobni keyinchalik 1149-yilda qisqartirib 35-ta kitobdan iborat Al-Multaqot, ya'ni Al-Jami al-kitobdan saralab olingan, terib olingan fatvolar majmuiga aylantiradi. Shu multaqot asarni hozirgi kunda dunyoda 20dan oshiq qo'lyozma saqlandi. O'zbekistonda ham bu qo'lyozmani Abroyxon Berin nomidagi Shashnos institutida va O'zbekiston xalq islom akademiyasi manbalar xazinasida ham qo'lyozmalar saqlanib qolgan. Bu juda ham noyob qo'lyozma sanaladi. Hattoki bu asar bugun kungacha bir necha marotaba arab tilida nashr qilingan. Hozirgi kundagi qaysi bir kitobni yoki undan keyingi davrda yozilgan qaysi bir kitobni qarasangiz, multaqotda bunday deyilgan, multaqotda bunday deyilgan degan joylar juda ko'p uchratasiz. Ya'niki shunday fatvolar berilganki, hozirgi kungacha ahamiyatli. Bitta misol keltirishimiz mumkin. Ya'niki hozirgi kunda ba'zi bir toifalar tomonidan qabrlarni ziyorat qilishdan qaytarishadi. Hattoki borib hajga borganda, umraga borganda payg'ambarning qabrini ziyorat qilishdan ham qaytarishadi. Yoki bo'lmasam mana soxta salafi degan toifalar chiqyaptiki, aytayaptiki, agar deydi inson Qur'on o'qib o'tganlar ruhiga bag'ishlasa bu bekor gap degan masalani qo'yadi. O'sha kitobni ibodat qismida
Samarqandda aytib o'tgan. Bizning mazhab boshimiz Abu Hanifa, agarki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ilk islom davrida insonlarni qabrni ziyorat qilishdan qaytargan. Chunki u paytda qabrni ziyorat qilishda har xil nomaqbul amallar ko'p edi. Lekin islom dini yoyilib, musulmonlar shirkdan xoli bo'lgandan so'ng qabrni ziyorat qilishga ruxsat bergan va Abu Hanifaning ruxsat bergan deb fatvo beradi. Va aytadiki, qabrlarni ziyorat qilinglar, u sizlarga oxiratni eslatadi va sizlarga ma'naviy oziqa bo'ladi. Shu sababdan bizning mazhabimizda qabrlarni ziyorat qilishlik, ulug'larni haqqiga duo qilishlik bor. Va ikkinchisi bo'lsa, aytadiki, va qachonki qabrni ziyorat qilganda yoki uyda o'tirganda albatta Qur'onni o'qib, savobini marhumga bag'ishlasangiz, albatta yetib boradi deb aytilgan va bunga hadisni dalil sifatida keltirgan. Shu jihatlari bilan bu kitob ham hozirda juda ham ahamiyatli. O'zbekistonda diniy ma'rifiy sohada amalga oshirilayotgan islohotlar Hanafiy fiqh va mazhab ulamolarining ilmiy ma'naviy merosini o'rganish hamda uni jamoatchilikka yetkazishda keng imkoniyatlarni yaratmoqda. Buning natijasi o'laroq olimlar tomonidan Burhoniddin Marg'inoniyning Al-Hidoya, to'g'ri yo'l, Abul Fath Muhammad ibn Mahmud Usturushaniyning bola huquqlarini o'zida jamlagan Jami Ahkom As-Sig'or, Bola huquqlari kodeksi asarining o'zbek tilidagi izohli tarjimasi amalga oshirildi. Mavaronnahr Hanafiy fiqh ilmi rivojida o'ziga xos mavqeyga ega bo'lgan Nasiruddin Samarqandiy hayoti va fiqh ilmiga oid ilmiy merosini tahlil etish hamda olimning Al-Fiqh An-Nofi foydali fiqh asarining masalalarni hal etishdagi ahamiyatini ko'rsatib berish sohadagi tadqiqotlarning izchil davomi bo'lib xizmat qiladi. Turkiyalik olimlardan O'zel, Chalik, Yildiz, Kose va Toprak kabilar Nasiruddin Samarqandiy hayoti va uning asarlari qo'lyozma nusxalari bo'yicha tadqiqotlar olib borganlar. Ahmed O'zel Hanafiy faqih olimlari nomli kitobida Samarqandiyning hayoti va asarlari haqida qisqacha to'xtalib o'tgan. Murtazo Kose Topkapi saroyi muzeyi kutubxonasida saqlanayotgan Hanafiy fiqhiga oid asarlar qo'lyozmalariga bag'ishlangan maqolasida Nasiruddin Samarqandiyning Al-Fiqh An-Nofi asari qo'lyozmasi haqida ma'lumot bergan. Foydali fiqh bu kitob olimning umridan 1 yil oldin, ya'ni vafotidan 1 yil oldin 1160-yilda yozilgan. Mazkur asarni hozirgi kunda dunyoda tadqiqotlar davomida 37 ta qo'lyozmasi aniqlandi. Bu haqda alohida sanab o'tish mumkin. Misol uchun Germaniyaning Berlin shahrida Leipzig universitetida alohida qo'lyozmasi yoki Irlandiyaning Dublin shahrida Chester Bitty degan qo'lyozma fondi bor, juda katta boy qo'lyozma. Shunda ham Nofining qo'lyozmasi bor, ham sharhining qo'lyozmasi bor. Bundan tashqari Saudiya Arabistonida Turkiyaning Sulaymoniy kutubxonasida 22 ta qo'lyozmasi saqlanadi. Misrda, Suriyada, Tunisda ko'p qo'lyozmalarni uchratish mumkin. Xususan O'zbekistonda ham Sharqshunos ingliz qo'lyozmasida asarning 2 ta qo'lyozmasi saqlanib qolgan. Asar to'liq holatda saqlangan. Hattoki kirish qismida asarning mundarijasi ham berilgan. Ya'ni qaysi boblardan iboratligi, qayerda joylashganligigacha, raqamlargacha berib o'tilgan. Bu juda ham noyob qo'lyozma sanaladi. Tadqiqotimiz davomida mazkur qo'lyozmalardan 33-tasini aniqlab, ularni tadqiq etishga muvaffaq bo'ldik. Hattoki ularni xorij degan elektron nusxalarni ham topdik va uni olib keldik. Noyobligi jihatdan o'sha Germaniyadagi Leipzig universitetida saqlangan qo'lyozma juda ham noyob sanaladi. Nima uchun desa, u qo'lyozma 365 varaqdan iborat. Juda ham keng. Nima uchun desa, chunki bitta qo'lyozmada ikkita asar bor. Birinchisi Al-Fiqh An-Nofi, ikkinchisi unga Abul Barakot Nasafiy tomonidan yozilgan sharh mustasfo bor. Shuning uchun juda ham keng shaxs sanaladi. Bu hozirgi kunda o'sha Leipzig universitetida noyob qo'lyozmalar qatorida zikr qilingan ekan. Shu narsani lekin o'shni elektronni bemalol internet orqali olish mumkin, foydalanish mumkin, narsani foydalanish mumkin ekan. Endi mazkur qo'lyozma haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu asar fiqhiy mustaqil kitob sifatida yozilgan. Bu asarda o'sha ibodat masalasi, muomalat masalasi, ijtimoiy masalalar, savdo masalalari, fiqh, sud huquq masalalari ochib berilgan. Kitob 64 ta bo'lim va 146 ta bob va fasllardan iborat. Bu asar Markaziy Osiyoda Moronnahrda O'zbekiston diyorida yozilgan bo'lishidan qaramasdan, bunday hukmlar boshqa mintaqalarga ham tegishli hukmlar bor. Misol uchun bitta misol keltiramiz. Fiqhiy masalalarda zakot olinadigan hayvonlarning turlari belgilangan.
Misol uchun chorva mollaridan zakot olinganda turlari bor. Qo'ylardan, echkilardan, mollardan, tuyalardan zakot berish mumkin. Boshqa hayvonlardan zakot nasib qilinmaydi. Yoki otlardan ham aytilgan holatlar. Lekin bilamiz, Markaziy Osiyoda bo'lmasa ham, Janubiy Sharqiy Yevropada, Janubiy Sharqiy Osiyoda, Afrikada buyvol degan hayvon boqiladi. Buyvol deb yoki jomus deydilar. Arablarda jomus deydi. Endi ba'zi bir manbalarda qotos ham deyishadi. Hayvonlarni o'sha hududlarda ommaviy tarzda boqishadi. Shu Hanafiy mazhabida avvalgi ulamolar shu qotos hayvonidan sutidan foydalanish mumkin. Xuddi bu sigir kabi deb aytib o'tib ketishgan. Lekin Nosiriddin Samarqandiy Al-Fiqh Hanafi asarida bo'lsa, bu hayvon ommatan boqiladigan bo'lsa, chorva hayvonlari bo'ladigan bo'lsa, undan zakot olish mumkin. Xuddi qora moldan qanday zakot olinsa, o'sha miqdorda bundan ham zakot olish kerak degan masalani ochib bergan. Hozirgi kunda Markaziy Osiyoda bu narsa yo'q, lekin buni masalalar boshqa mintaqalardagi savollarga ham fiqhiy javob bo'lganda, shu darajada bu asarni mohiyati ham keng. Yuqoridagi manbalardan kelib chiqib aytish mumkinki, Al-Fiqh An-Nofi asari qo'lyozma nusxalarining umumiy xususiyati ularda kitob, bob va fasllar alohida qilib ajratilgan. Bu alohidalik mavzularni matnga nisbatan kattaroq harflar bilan yozilishi va o'sha harflarni qora yoki qizil ranglar bilan belgilanishi bilan ko'rinadi. Aksar qo'lyozmalarning xoshiyalari mavjud. Ba'zilarda esa juda ko'p xoshiyalar uchraydi. Asarning qisman to'liq saqlangan qo'lyozma nusxalaridan biri Saudiya Arabistoni Jamiat al-Imom Muhammad bin Saud al-Markaziy kutubxonasida saqlanayotgan nusxasi bo'lib. Bu manba taxminan Hijriy 8-asrga oid. Oxirgi varoqlarning mavjud emasligi sababli manbani ko'chirgan xattot va ko'chirilgan sanasi noma'lum. Manbaning oxirgi sahifasiga asarning nomi Kitob An-Nofi fi al-Fiqh deb yozilgan. Manba arab tilida. Nastaliq xatida yozilgan bo'lib, 188 varoq, 376 sahifadan iborat. Har bir sahifaga 19 satrdan iborat matn yozilgan. Manba muqovalangan va asar nomi unga bitilgan. Manbaning oxirgi varog'ida Al-Fiqh An-Nofiyning qisqacha mundarijasi yozilgan. Asar Kitob At-Tahorot Tahorat kitobidan boshlanib, Kitob al-Vasiyat, Vasiyat kitobining fasli bilan yakunlanadi. Qo'lyozmada asarning 62 ta bo'limi, 51 ta bob va 141 ta fasli mavjud. Qo'lyozmaning qolgan qismi saqlanib qolmagan. Keyingisi bo'lsa, bu asarning zamonaviy ahamiyatlaridan biri, bunda oila va nikoh masalasi alohida to'xtalib o'tilgan. Boshqa fiqhiy matnlarda misol uchun nikoh va taloq va nafaqa deb o'tib ketgan bo'lsa, bunda nikoh, taloq, xulu, ruju, rojiy taloq va boshqa nafaqalar yoki istehson degan bo'limlar bor. Bular hammasi shu oilaviy munosabatlarni tartibga solishga qaratilgan. Xususan, hozirgi kunda bilamizki, jahonda ham, musulmon mamlakatlarda ham, xususan O'zbekistonda ham nikoh va nikohsizlik yoki nikohdan ajrashish masalalari juda ham dolzarb bo'lyapti. Ayni shu masalalarda o'shinda sabablarga ko'plab javoblar berilgan. Ya'ni nikohning shartlari qanday bo'lishi kerak yoki nikohda er-xotinning roziligi masalasi juda ham ahamiyat bergan yoki nikohdan oldingi tibbiy tekshiruv, ya'ni ayolni yoki erkakni xos odami borib, u ayolni sog'lig'i yoki o'sha bo'lajak kiyovni yoki kelinni sog'lig'ini tekshirish masalalarigacha ochib berilgan. Va nikohdan keyin er-xotinning mas'uliyati, ya'niki ayolni nafaqa bilan ta'minlash yoki farzand bo'lsa farzandni nafaqa bilan ta'minlash, hattoki farzandini moddiy jihatdan, hattoki
mabodo ajrashib ketsa ham, ajrashgandan so'ng farzandini balog'atga yetguncha nafaqani erib ta'minlash degan masala, ya'ni hozirgi kundagi o'sha aliment masalasini ham ochib berganda, shu darajada bir ahamiyati bor. Va bundan tashqari nikoh bilan yashashlik, nikohning muqaddasligi va nikohni ma'lum bir muddat uchun emas, doimiy bo'lishligi, uni afzalligi haqida alohida masalalar bor. Bu ham hozirgi kunda o'sha oilaviy munosabatlarni tartibga solishda juda ham dolzarb sanaladi. Ayniqsa farzandlar tarbiyasida. Farzandlar nafaqa bilan ta'minlashda bir ajoyib o'ziga xos o'rin bor. Hozirgi kunda bilamiz, shaharlar sharoitida yoki masalan tumanlarda ham farzandiga enaga yollash masalasi bor. Ya'niki, o'zi ishlaydi, ayol ham erkak ham ishlaydi, lekin bolasi uyda qoladi. Shuning uchun unga ma'lum bir insonni qarovchi sifatida, ya'ni enaga sifatida yollaydi. Shu masalan fiqh nofida aytib o'tib ketilgan. Farzandni 3, 4, 5, 6 yoshgacha, ma'lum, ya'ni maktab yoshgacha farzandiga enaga yollash, uni shartlari, enaganing tarbiyali bo'lishi, musulmon bo'lishi, enaga oylik berishlik yoki enaga shu uyda yashab qolsa kiyim-kechagidan xabar olishlik kabi masalalar ham aynan ochib berilgan. Ya'ni hozirgi kundagi ko'pchilik masalan qiynayotgan savollarga ham bu narsa javob beradi. Ya'ni bu asar 9 asr oldin yozilishidan qat'iy nazar hozirgi kundagi masalalarni ham ochib berishda yoki javob topishda ahamiyatli sanaladi. Shu jihatdan Nosunni Samarqandni o'sha ilmiy merosi, demak, islom ilmlarining turli sohalar oid yozilgan, lekin har bir sohada o'z davrida ham manba sanalgan, hozirgi kunda ham bu narsa manba ahamiyatini yo'qotmagan. Shu jihatdan olimning asarlarini to'xtalib o'tadigan bo'lsak, birgina shu fiqh nofi asarga o'z davrida va undan keyingi 2 asrda o'qitilgan. Buni biz keyingi asr misol uchun mashhur Hanafi ulamolarining Romish Buxoriy aytadi. Men bu fiqh nofidan dars o'tganman deydi. Romish Buxoriy 13 asrda yashagan. Undan keyingi asrda bo'lsa, Abul Barakat Nasafiy aytadi, men shu kitob bo'yicha o'zim ustozimdan dars olganman va uni shogirdlarimga dars berganman, undan keyin shu sharhni yozganman deb aytib o'tadi. Shu sababli ham bu asar o'z davrida undan keyingi 2 asrda o'sha madrasalarda, islom bilim yurtlarida qo'shimcha manba sifatida talabalarga o'qitilgan va o'zi qisqa muxtasar bo'lgani uchun hatto yodlatgan ham holatlari bor. Shuning uchun ham bu asarni qaradigan bo'lsak, dunyoda osmonda 11 ta sharhi bor. 11 ta birgina o'sha Abul Barakat Nasafiy Mustasfo degan sharhining o'zi dunyoda 50 ta qo'lyozma saqlanadi. Juda ham nisbatan 50 ta hududda saqlanadi. Buni ham keyingi tadqiqotlarda buni o'rganish juda ham ahamiyatli, chunki o'sha sharh bu nimani asarni kengroq, batafsilroq va keyingi davrdagi holatlar bilan, xulosalar bilan ochib bergan sanaladi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, demak, Nosiddin Samarqandning ilmiy merosi islom ilmlarining turli sohalariga bag'ishlangan va o'sha asarlarini bizgacha saqlanib qolgan nusxalari olimlar tomonidan e'tirof etilgan va dunyodagi yetakchi fondlarda, kutubxonalarda oltin fondlarda saqlanadi va alohida muhofazaga olingan. Va bu narsa hozirgi kunda O'zbekistonga buni qaytarish yoki u yerdagi ijtimoiy masalalarni ochib zamonaviy diniy ijtimoiy masalalarga javob topishda foydalanish, albatta bu jamiyat uchun ham juda ham ahamiyatli sanaladi. Ayrim qo'lyozmalargina poygirlangan. Shuningdek, qo'lyozmalarning asosiy xususiyatlaridan yana biri ularning arab tilida nastaliq xatida yozilganligidir. Shu bilan birga manbalarning aksariyat nusxalarining boshi yoki oxirgi sahifalarida asarning mundarijasi keltirib o'tilgan. Qo'lyozma nusxalarining ko'p qismi to'liq holatda saqlanib qolmagan. Ba'zi qo'lyozma nusxalarining 75 varoqdan iborat qismigina saqlanib qolgan bo'lsa, ba'zilarda asar to'liq holatda 198 yoki 244 varoqda saqlanib qolgan. Satrlar soni ham ba'zi nusxalarda eng kam 7-9 satrdan iborat bo'lib, ayrimlarida 22 satrgacha yozilgan. Xulosa qilish mumkinki, Nasiruddin Samarqandining turli ilm sohalariga oid asarlari va ularning qo'lyozma nusxalari ma'naviy merosimizning uzviy qismi hisoblanadi. Ularning mavjud nusxalarini aniqlash, o'rganish va kelgusi avlodga yetkazish yosh tadqiqotchilar oldida turgan muhim vazifalardan biri sanaladi.
Ular orasida Hanafi fiqhiga oid Al-Fiqh An-Nafi asari milliy ma'naviy merosimizda muhim manbalardan biri hisoblanadi. Asarning qo'lyozma nusxalarining aksar qismi 13-14 asrlarda yozilgan bo'lib, uning mavjud qo'lyozma nusxalarini jamlash, qiyoslash va bir-biri bilan solishtirish asosida Al-Fiqh An-Nafi asari va uning tarkibiy tuzilishi haqida to'liq ma'lumot olish hamda asarni ilmiy tadqiq etish mumkin.